Hammaga assalomu alaykum azizlar. Hamma yaxshi kayfiyat tilayman. Biz ayni paytda New Yorkdamiz. Biz turgan joylar bu Brooklynga qaraydi. Brooklyn borasini bir qismi azizlar va bu yog'i dunyoning eng qimmat joylaridan biri Manhattan azizlar. Manhattan osmoni par binolari va qizg'in, jo'shqin hayot bilan ajralib turadi. Qaysidir ma'noda biz New Yorkni dunyoning biznes markazi desak bo'ladi azizlar. Har doim kelganimda Brooklyn ko'prigini bu yoq taraflardan reportaj qilganman azizlar. Mana bu yoq tarafga ham keldik. Odiljonga minnatdorchilik bildiraman azizlar. A bu yer esa bu qanday suvlik deysizmi? Bu Atlantik okeanining bir qismidan kelayotgan suv va sovuq itingizni nima qiladi azizlar? Qo'shtiradi. Sovuq yetarlicha sovuq azizlar. Bahor bo'lishiga qaramasdan qishni his qilish mumkin. Qishning kayfiyatini his qilish mumkin bu sovuq. Bu yoqda ozgina kameraga yaqinlashtirsangiz ozodlik haykali ha. Butun dunyoga Amerikaning qaysidir ma'nodan bag'ri kengligi hamma narsani ozodlik evaziga qurganini bildiruvchi ozodlik haykali aslida u Fransiya hukumatidan Amerika Qo'shma Shtatlariga sovg'a edi azizlar. Ana o'sha ozodlik haykali, o'sha kichkinagina orolchalar bor azizlar. Mana shu view'ni maza qilaman. Ko'rgan sari ko'rgim kelaveradi. Buni qaranglar. Mana shu Google qutisiga o'xshagan demak binolarni bir qarasang, qo'yib chiqishganmikan deb o'ylaysan. Yo'q, bular hammasi bunyodkorlik ishlari azizlar. Qoyil qolmasdan iloj yo'q. Va bu Manhattanning kichkina bir qismi azizlar. Va bunday osmono-par binolar Manhattanning hamma joyida. Chiroqlarni qarang, insonlarning qalbiga o'xshab yorug' azizlar. Chunki haqiqatan Amerikada bag'riga insonlar ko'p. Amerikada azizlar qalbida yorug'lik ushlagan insonlar ko'p. Va bugungi kunda eng xursand bo'ladiganimiz ular safida o'zbeklar ham oshib boryapti va ular o'z o'rnini topyapti bu jamiyatda ham va albatta vatanimizga ham o'zini katta-katta foydasini beryapti ular. Va hammaga yaxshilik tilaymiz, hammaga omonlik tilaymiz azizlar. Alloh hech qaysimizni yolg'iz tashlamasin. Assalomu alaykum va rahmatulloh.